Assalomu alaykum. Flutter kursining 10-chi darsiga xush kelibsiz. Bugungi darsda sizlar bilan list view va uning ustida CRUD amallarini bajarishni ko'ramiz va dialoglar bilan tanishib chiqamiz. Xo'sh, darsni doimgidek ortiqcha kodlarni o'chirishdan boshlaymiz. Demak, bizga kommentariyalar kerak emas. Va my home page va uni demak state ham kerak emas. O'zimiz uchun bitta demak paket yarata olamiz. Doğum gidey, screens deyip namlayım. Ve onun için de bitti demek. Dart file yaratamam. Demek bugünkü derste sizlerle list view'ni ko'rganligi uchun bitti list view screen deyip bitti screen yasab olay demek. Screen. Mana ve bu yerga demek list view stateful element yaratamam. List view screen. Mana. Ve demek kutxonani chaqirib olaman. Bu yerda mana materialni chaqirib oldim. Demek bo'ldi. Ana endi bu screenimizda mainda chaqirib qo'yaylik. Mana chaqirdim. Bu yerda profilni olib tashlayman. Xo'sh, demek biz hozir darsni oxirida quyidagi natijani ko'ramiz. Ya'ni bizda nima bo'ladi? Quyidagicha dastur demek hosil bo'ladi. Hozir men sizlarga ishlatib ko'rsataman uni. Mana demek dasturimiz ishga tushdi. Biz quyidagicha demek dasturni qilishga harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni bu yerda nima edi? Bu yerda bizda list view ishlatganmiz. List view'ning o'zi nima edi? List view bu o'sha ekranga 2 yoki undan ortiq bo'lgan elementlarni chiqarish uchun ishlatiladi. Ya'ni bunga misol qilib o'sha hammani telefonidagi demek kontaktlarni misol qila olishimiz mumkin yoki masalan Telegram kirganingizda ham u yerda ham xuddi mana bunga o'xshab userlarni demak o'sha kontakt Telegramdagi userlarni listlari chiqib turadi. Demak bu yerda bizda nimalar bor ekan? Ismi va nomeri chiqib turar ekan. Sizlar yana qo'shimcha ma'lumotlarni ham chiqarishingiz mumkin va bu yerda bitta plus knopka, ya'ni bu o'sha yangi bitta user qo'shishimiz uchun ishlatilar ekan. Masalan Maqsud dedim. Va bu yerga nomer yozilar ekan. Va yes deb bossam, mana mana bu yerga qo'shib qo'yar ekan. Agar men mana bu knopkani bosadigan bo'lsam, demak bu o'chirar ekan. Agar mana bu knopkani bossam, men ruchkachani bu edit qilar ekan. Masalan, Jalilxon deb qo'ysam, OK qilsam, uni demak update qilib qo'yar ekan. Demak, ishni boshlaymiz. Ishni boshlash uchun bizga demek, mana bu listdagi mana bu bir dona mana bu kontaktimizda bitta item deb olar ekanmiz. Bu itemimizda nimalar bor ekan? Demak, o'sha userda ismi, nomeri bor ekan va mana bu yerda bitta edit va delete qilishning knopkalari va bu yerda bitta plus knopkasi bor ekan. Demak, buni hosil qilishimiz uchun bizga bitta model kerak bo'ladi. Models degan bitta package yarataman va ichida bitta dart fayl yarataman. User data degan va ichida ham demak klass yarataman. User data yaratdim. Va uni ikkita maydoni bor. String name va string number. Va menga bitta nima kerak bo'lar ekan? Bitta konstruktor kerak bo'lar ekan. Mana konstruktorni qo'shib oldim. Mana shularning o'zi menga yetadi. Demak bundan keyin, demak buni eslab qoldingiz ko'rinishini o'zimiz dasturda bir marta run qilib yuboraman. Demak, mana dasturimiz ham kompilyatsiya bo'ldi. Bizga quyidagicha oyna ochildi. Ana endi buni bir boshdan yozib ketamiz, bilamiz. Birinchi navbatda biz scaffold ishlatamiz. Mana scaffold qildim. Va ona demak appar degan metod bor. Apparimiz yasab olaylik. Appar. Va unga title berib qo'yaman. Buni yana qo'shimcha ichidagi narsalar bor. Uni o'zlaringiz qilib ko'rishlaringiz mumkin. Men hozircha text beraman va tekstiga list view create deb yozib qo'yay. Va bir marta control s knopkasini bosaman yoki xotira olib bossam, mana quyidagicha oyna bizga ochildi. Undan so'ng bizda nimalar bo'ladi? Boya ko'rganimizda bitta add degan knopkamiz bordi. Uni biz
floating action button orqali hosil qilamiz. Uni qanday qilamiz? Quyidagicha. Ya'ni mana bu yerga kelasizlar. Floating action button, floating action button. Mana. Demak, buni on press metodi bo'ladi. Ya'ni bosilganda nima bo'lishi kerak? Hozircha ichiga men print yozib qo'yaman. Ya'ni ichiga masalan create deb yozib qo'y. Yoki shunchaki add deb. Mana. Ya'ni bosilganda shu narsa ekranga chiqadi. Va biror tane Ctrl S knopkasini bossam yoki Ctrl Alt bossam mana bizda chizilib qoldi. Va unga endi ichiga bitta child'iga icon berib qo'yaman. Demak, icons mana add desam yana bizda plusga chiqib qoladi hozir. Mana chiqib qoldi. Bo'ldi. Ana endi keyin qiladigan ishi, demak, list view'imizni yaratib olish. U uchun bizga demak bir nechta boshlang'ich ma'lumotlar kerak bo'ladi. Demak, list deymanda ichiga o'zim yaratgan obyektimni berib qo'yaman. Ya'ni mana bu yerda user data yaratgandik. User data mana users list users demak list dedim va teng mana. Demak bu user listim cheksiz list, ya'ni nechtaligini biz bilmaymiz. Xo'p, demak bunga biz boshlang'ich qiymatlarni berishimiz uchun demak init state degan metodim bor, bilamizmi? Bu o'sha screen ochilgan paytda birinchi bo'lib ishlaydigan metod hisoblanadi. Ichiga add users deb qo'yaman. Bitta metod yasab oldim va buni mana demak yasab olaylik. Add user dedimda ustiga bosib ana create metod qilsa o'zi avtomatik yasab beradi. Hop, bundan so'ng ichiga demak userlarga bir ikkita ma'lumotlarni qo'shib qo'yaylik. Mana add qilamanda user data sana name'iga Karim, nomeriga Filos, nimadir deb qo'shib qo'yaylik. Ismda katta yetib qoldi. Mana. Bo'ldi, shundan bir nechta bo'lsin. Karim, Yulduz, Ikrom, Hanifa, Munis. Munis mana. Yozib qo'ydik. Ana endi bularni ekranga chiqarish uchun boya aytganimdek, biz bodyda list view degan, demak, bitta widgetdan foydalanamiz. Buning, demak, builder degan metodi bor. Builderda item builder degan bitta maydoni bor. U maydon nima qilamiz? U orqali biz o'sha o'zimizda listimizda boya item deb tushuntirgandim sizlarga, ya'ni har bitta userda ma'lumotni chiqarishimiz uchun shu yerda widget yasab chiqamiz. Bu uchun uni metodi bor. U demak build context bitta build context oladi. Mana context build context va bitta o'sha index degan demak parametr qabul qiladi va buni returniga biz o'zimizda UI'da qilib ketamiz. Bu uchun men demak kart ishlataman. Kart ishlataman, uni yopib qo'ydim. Kartimni ichida child bor. Childda nima turishi kerak ekan? Bitta item bo'lekan bo'lsa, demak, o'ng tarafda user name bilan demak nomeri, chap tarafda ikkita knopka chiqish kerak ekan. Shu uchun men row ishlataman. Row ishlatdim va rowni childrenida ikkita kolumn ishlataman. Demak, kolumn dedim. Mana. Va kolumn childreniga ikkita text kerak bo'ladi. Demak, text text bu yerga demak name bilan number chiqish kerak. Name bilan numberni biz listdan olamiz. Bu uchun nima qilamiz? Mana bu yerda demak o'zimiz user listda aynan mana bu index tagisini chaqiramiz va o'shaning name'ini mana berib qo'yamiz. Mana name'ini berdik. Uni kattaroq qilaman. Mana name'ini berdik. Va mana bu yerda e'tibor berasizlar, mana bu list view builderda yana bitta zarur demak metod maydoni bor. Agar buni yozmasangiz xatolik beradi. Bu yerga nimani qo'shishimiz kerak? User item count deyapti. Demak user listni lengthini, ya'ni o'sha listimizda nechta element bo'lishini berib ketishimiz kerak. Mana berdim. Ana endi yana bitta xuddi shunaqa text kerak bo'ladi. Bu nima uchun kerak? Nomerni chiqarish uchun. Sizlar keyinchalik o'zlaringiz xohlaganda UI'larni hosil qilib ketaverishingiz mumkin hisoblanadi. Bu yerga men mana nomerni berdim. Keldi, shuni o'zini bitta ishlatib ko'ramiz, qaytib.
Demek dart eksen. Ah, mana bu yerga demek qo'shilib qolibdi ortiqcha kod. Bu import qilganimizda o'chirib tashlaymiz. Mana demek bizde hosil bo'ldi. Fakat bu sal xunira bo'lib qoldi. Ya'ni kichikroq va demek notex ya'ni o'rtadan tushib qoldi. Shuni biz chapdan joylashtiraylik. Bu uchun nima qilamiz? Keling, mana bunga ozgina mana style berib qo'yib, sal kattartib qo'yay. Demek text style size'ını sal oşurup koyayım. Text style ve çiğe font size'ını mesela 24 ver koy. Ana verildi. Kudu bana şu text style'de nargi text'imizi giyin ver koyalımız. Ana şunu nuska oldu ve bana bunu bir gülbülen taşla koyayım. Ana bunu kan az yine katta böldüm. Ana ama şimdi bunlarla azroq margin padding'larni berib çıkalımız. Demek kartga man margin deyman de. Insets touch'ga all. Ana 8 deb berib qo'yaman. Xuddi shuningda ana endi mana bu row'ni ham ozgina container ichiga solib olib, unga ham xuddi shunaqa berib qo'yaman. Mana saqlant qilsam quyidagicha menga hosil bo'ldi. Endi bularimni chap tarafdan tekislashim kerak bo'ladi. Uni qilishim uchun men demak, mana bu kolumniga cross axis alignment ga cross axis alignment demak start deb qo'yaman. Va bossam mana o'ng tarafdan, chap tarafdan bizga joylashib qoldi. Bo'ldi. Ana endi bizga o'ng tarafdan ham xuddi shunaqa joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Ta kolumnni bundan nusxa ko'chiramandan tashlayman. Saqlant qilsam quyidagicha bo'lib qoldi. Faqat bularga men text emas, icon berishim kerak bo'ladi. Icon icons tochka bunisi demak edit, edit uchun mana edit desalaringiz, o'zi mana bu yerda tayyor paket bor, paketdan istalgan tanlashlaringiz mumkin. Men quyidagicha tanlayman, saqlant qilsam chiqdi va xuddi shundan nusxa ko'chirib bu yerga tashlayman va buni delete deb qo'y nomlayman. Demek ki mana delete forever tanladim. Faqat bular chap tarafdan, o'ng tarafdan joylash kerak. Shuning uchun mana end desam o'ng tarafdan joylash kerak. Ha, joylashmadi. Chunki bize mana bu yerda Flutter inspector deb yoqib bossak, mana bosamiz va ko'ramiz. Xo'sh, bizda Flutter inspectorimiz nimagadir ko'rsatmay qoldi. Mana hozircha tushirish uchun turaman. Nima uchun bunaqa bo'lib qoldi? Chunki biz mana bu tepadagi rowni nima demagandik? Main axis alignment'ini demek space between desek mana o'rtasida masofa qolsin desek quyidagicha qilsak, ana endi bemalol ko'rini boshlaydi. Ha, mana bu yerda demak Flutter performance ga kirib bossalaringiz, bu yerda quyidagicha ko'rishingiz mumkin bo'ladi, ya'ni qanchasi qancha joy olganini. Demak, bo'ldi mana dizaynimiz o'xshab qoldi. Mana bularni arasiga faqat ozgina joy tashlab qo'ysak yaxshi bo'lar ekan. Ya'ni mana bu tekstlarimiz arasiga keldi. Bunda men size box'dan foydalansam bo'ladi. Size box. Buni mana width'ga 16 berib qo'ysam, uzr. Mana buni yopib width'ma height'ga deyman, chunki bizga tepa pastdan joylashmoq kerak. Mana normalni bo'lib qoldi va buni nusxa ko'chirib bu yoqqa ham tashlab qo'yaman. Mana bizda quyidagicha paydo bo'ldi. Ana endi bularni qilib oldik. Endi buni bosganimizda qo'shishi va bularni bosganimizda o'chirishi yoki o'zgartirish kerak bo'ladi. Keling, men bularga sal demak rang berib qo'yay. Demak, editga men green beraman. Delete ga esa demak color'iga colors tochka. Bunga red berib qo'yay. Saqlant qilaman va mana quyidagicha paydo bo'ldi. Xo'sh, ana endi buni qilib bo'lganimizdan so'ng mana bu knopkani bosganimizda, mana bu yerda bu yozib qo'ygandi, mana add deb chiqyapti. Bosganimizda bizga dialog ochilsin va unda biz userda name bilan numberni kiritib OK yoki saqlant yoki yes knopkaga qo'yib bossam, o'sha bu yerga qo'shib qo'ysin. Bu uchun bitta mana funksiya hosil qilaman. Funksiya hosil qilamiz. Qanaqa funksiya? Bu qo'shishimiz uchun funksiya bo'ladi. Ya'ni yozaman. Void show a dialog deyman.
Dialog nima edi? Dialog bu o'sha shuni bosganimizda mana bu ekranning o'rtasidan, demak, o'rtaga chiqib qoladigan shunaqa widget hisoblanadi. Hozir uni qilib ko'ramiz. Buni mana bu yerdan ham ko'rishingiz mumkin. Internetga kirib, bu yerga Flutter dialog deb qidirsak, Flutter dialog deb qidirsak, mana bossak, bizga o'sha dialog haqida ma'lumotlar berib chiqadi. Mana alert dialog bor ekan, hozir men shundan foydalanaman. Mana alert dialog nima ekan mana? Ustidan bosganda quyidagicha ochilar ekan bizga. Mana shu narsani hozir biz ham qilib ko'ramiz. Demak, buning uchun biz show dialog degan metodni chaqiraman. Demak, show dialog mana show dialog dedim va uni demak ochamiz va ichiga quyidagicha metodlari bor. Uzr, mana bu yerda show add bo'lib qoldi. Show dialog o'zini chaqirasizlar. Va buni kontekstiga, mana bu yerga kontekst beramizda, o'shani bu yoqqa ham berib qo'yamiz. Build context. Chunki bu yaratilishi uchun kontekst kerak bo'ladi. Demak, mana kontekstimizni berib yubordik. Kontekst. Va undan keyingisi, demak, bizda builder degan metodi bor. Uning ichida bitta build context bo'ladi, uning ham ichida. Demak, build context va context mana. Va bu qiymat qaytaradi, demak, return deymiz. Va ichida man boya ko'rganimizdek alert dialog ishlataman. Dialoglarning turlari ko'p, ularni siz o'zlaringiz ko'rib, ochib o'qib ko'rishingiz mumkin hisoblanadi. Demak, alert dialogda ichida title bo'ladi. Title nima edi? Title bu quyidagi, mana bu alert dialog degan mana yozuv chiqyapti, o'sha narsasi. Demak, bunga nima deymiz? Bunga bitta text beraman. Demak, unga yozib qo'yaylik. Nima deymiz? Masalan, add new user deb qo'yaman, ya'ni yangi foydalanuvchi qo'shish. Va bu yerga demak, contenti bor. Contenti, ya'ni mana bu qismi hisoblanadi. Mana this demo alert dialog degan joy hisoblanadi. Bu yerda men ikkita shunaqa polya qo'shishim kerak. Ya'ni mana buni bosganimda ism bilan name'ni kirta, name bilan number kiritadigan joy bo'lsin. Demak, bu uchun demak content deymandan contentimga bitta list body beraman. Mana list body degan bitta widget bor, o'shani berib olaman. Unimni mana va uni ichida list body'ning ichida demak childrenlari bor. Bunga biz bir nechta elementlar qo'shib qo'ysak bo'ladi. Bunga mana text beraman. Textimga masalan yozib qo'yay. Are you sure? Bu nima kerak? Ya'ni o'sha qo'shayotganingizda siz rostdan ham qo'shishni istaysizmi degan bitta text chiqsin. Va undan so'ng ikkita demak text field qo'shay. Bu o'sha ism bilan numberni qo'shishimiz uchun. Demak text field mana bo'ldi. Va yana bitta text field qo'shay. Bunday qilamiz. Mana text field qo'shildi. Mana bu yerga nuqta yerga qolib ketdi, bo'ldi. Mana shu narsani o'zi bizga hozircha yetadi. Faqat pastidan ikkita knopka ham qo'shay. Buni actionlarni ichiga qo'shaman. Ichiga demak action ichiga quyidagicha yozaman, demak. Flat buttondan foydalanaman. Sizlar boshqa buttonlarni ishlatishingiz ham mumkin. Demak, on preset hozircha shturishtirib tursin va childga bitta text beramiz. Demak, textiga nima yozamiz? Demak, masalan, hozir uning textiga no deb qo'yishim mumkin. Ya'ni bu qo'shasanmi, yo'qmi deganda yo'q deyish uchun knopka bu. Va yana bitta xuddi shunaqa kerak bo'ladi. Bunga yes deb qo'yaylik. Mana yes. Bo'l. Kela, endi shuni bitta chaqirib ko'raylik. Mana bu show dialogni ishlatamiz va mana bu yerda on press bo'lganda buni o'rniga uni tashlab qo'yamiz. Ichiga kontekstni berib va bir marta dasturni qayta ishlatamiz. Hozir mana bu tepada yana qo'shilib qopti. Ko'chirib tashlayman. Mana, demak, add tugmasini mana bossam
Ben de kanaka hatalık çıktı. Diyalog çizmokçu böldü. Hatalık verdi. Ayta öptü verdi. Ne de yaptı? Render wasn't needed. Ha, ben bir de ayta öptü. The failed assertion line demek 322 post 12 child has size yaptı. Is not true. Demek ben bu child diye bize hiç kanaka demek bir vermegendik. Yani ben bu bize text ikte field çizdik. Onu hacmini vermegendik. Yani height'ı bilen width'ını vermegendik. O'z avtomatikki olib olish uchun buni demak wrap qilib olamiz. Demak single child scroll view bilan wrap qila olsak, single child scroll view bilan mana wrap qila olsak, u o'ziga keraklicha joyini oladi. Yana restart bo'ldi. Va bossam mana bizga quyidagi oyna ochildi. Demak, ana endi bu yerda bizga kamlik qilyapti. Mana bu yerda demak yozuv chiqsin. Enter your enter name, enter number degan ikkita userga demak foydali bo'lish uchun ikkita text chiqsa buni qanday qilamiz? Buni qanday qilamiz? Buni quyidagicha qilamiz. Mana text fieldimizning ichida, text fieldimizning ichida va mana bu yerda ko'ryapsizlar, no yes knopkani ham bosganimda o'chmayapti, shularni ham qilamiz. Text fieldimizda quyidagicha demak, demak maydonlar bor. Decoration degan, demak bitta field bor. Bu field orqali nima qilamiz? Biz input decoration beramiz. Va input decoration ichida quyidagicha maydonlar bor. Hint text degani bu. Hint text orqali biz text berib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni o'sha masalan ismingizni ismni kiriting degan bitta yozuv chiqib qolishi mumkin. Masalan yozaman shunga. Enter name mana yozdim. Xuddi shuni nusxa olamanda. Bunga ham tashlab qo'yaman. Enter number deyman. Ana va bir marta Ctrl S tugmasini bosaman yoki mana bu yerga hot reloadni bosaman. Mana reload bo'ldi. Endi bossam mana bizga yana yaxshi bo'ldi. Endi no bilan yes bosganimda chiqib ketsin. Buning uchun nima qilaman? No degan knopkani bosilganida mana bu yerga navigation deyman. Demak, navigator va off kontekst beriladi va tochka pop qilsam bizda o'sha dialogimizni yopib yuboradi bu. Va buni demak nusxa olib bunga ham tashlab qo'yaman. Mana bo'ldi. Va saqlanib qolib, bitta hot reload bo'ldi. Mana no qilsam yopilib ketyapti. Endi yes ni bosganimda men mana bu yerga demak ism va nomer qo'shib yes qilsam, demak qo'shib qo'yish kerak bo'ladi. Buni qanday qilamiz? Buni qilishimiz uchun demak name bilan numberni olishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun bizga demak bu yerda kontroller kerak bo'ladi. Ikkita kontroller yozib olay. Mana bu yerga yozaman. Text editing controller deyman. Demak, mana bu name controller bo'ladi. Demak, name controller va yana bitta controller bu number bo'ladi. Name controller va number controller. Va mana bunga demak text editing obyektini yasab qo'yishim kerak bo'ladi. Mana buning ham text editing ana yasab qo'ydim. Endi shu kontrollerlarimni pastda kontrollerga berib chiqaman. Mana bu yerda ana o'zi xato berib turganda, mana bu yerga yozaman name controller. Bunga ham controller deymanda, number controllerda mana berib qo'yaman. Ana endi demak, mana bu yerda okay bo'lganida, okay bo'lganida nima qilamiz? Aytamiz. Agar deymiz, demak name controllerimiz text degan maydoni bor. Bu o'sha bizga yozgan tekstimiz qaytarib beradi. Is not empty bo'lsa, ya'ni bo'sh bo'lmasa deymiz va yana agar deymiz number controllerimiz, demak number controllerimiz text is not empty bo'lsa, ya'ni bo'sh bo'lmasa, ana endi qo'sh deymiz. Qo'shishimiz uchun bilamiz ham biz tepada lista solgandek user listga tochka add qilamiz. Demak, user data'ni, yangi user data'ni berga mana shu yerdan kelgan text bilan number'dagi number'ni berib qo'yamiz. Mana buni ham nusxa ko'chirdim. Nusxa ko'chirdim va bu yerga tashlab qo'ydim. Mana oxiriga nuqta yergil qo'yib qo'yaman. Mana bir marta format qilib qo'ydim. Quyidagicha bo'ldi. Hozir buni ishlatsam, menga listimga qo'shiladi-yu, lekin mana bu yerdagi list view'ga qo'shilmaydi. Bu uchun nima qilamiz? Bu uchun buni set state ichiga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni buni qilganimizda yangitdan, demak,
yangitdan UI'da bir marta chizib yuboradi. Shunda yangilanib qoladi. Bu yerga men tashlab qo'yaman bunu. Va agar mana bu yerda else ya'ni bo'sh bo'lsa, ekranga nimadir chiqarish lozim mumkin hisoblanadi. Men hozircha print yozaman, bu yerga enter name deb yozib qo'yaman. Va shuni nusxalaymiz. Va mana bu yerda ham else bo'ladi. Agar bu ishlamay qolsa, ya'ni number kiritmagan bo'lsa, enter number degan yozuv chiqaramiz. Aks holda, agar hammasi kiritilgan bo'lsa, update qiladi. Ya'ni element qo'shadi, uzr. Mana restart bo'ldi. Bosamiz. Mana yes deb bossam hech narsa ro'y bermayapti. Mana enter name chiqyapti. Jalol dedim. Yes desam, mana enter number deyapti, chunki qo'shmagandim. 998 91 255 64 78 mana yes qilsam, mana pastdan qo'shilib qoldi. Demak biz add qilishni ham ko'rib oldik. Endi shundan nusxalamanda, demak edit qilishni ham ko'rib chiqaman. Bu uchun demak buni men edit deyman. Ikkovi bir xil bo'ladi. Ya'ni add bilan edit bir xil bo'ladi. Faqat mana buni hozir chaqirib ko'ramiz editga. Mana bu knopkani bosishni qanday qilamiz? Buning uchun wrap qilamiz. Gesture detector degan bilamiz-a? Bizda widget bor edi. Bu orqali biz istalgan elementni 10 klik qilib bilsak bo'ladi. On tap degan metodi bor. Mana va ichiga tashlab qo'yaman. Va bosaman. Mana bizda restart bo'ldi. Bossam, mana chiqyapti. Add new user bo'lib qoldi. Buni o'zgartirish kerak, ya'ni edit deb va mana bu yerda aynan qaysi itemni bosganimda o'sha userlarni ismi va nomeri chiqish kerak bo'ladi. Bu uchun qanday qilamiz? E'tibor berasizlar. Demak, mana bu yerda admas edit deyman va mana bu text fieldlari boshlang'ich qiymat sifatida 2 nuqta qo'ysalar, mana text maydoni chaqirsa bo'ladi va bu yerga teng deb mana bu yerga aynan o'sha itemdagi userda kiritishim kerak bo'ladi. User deytan bitta o'zgaruvchi olaman va shu yerda datani tochga name'ini chaqiraman. Bu yerda esa number'ni chaqirib qo'yaman. Data, data deyman o'zi. Text teng data tochga demak mana number ikkovini ham chaqirib qo'ydim. Endi buni ishlatgan joyimga kelib, aynan shu paytdagi user datani user list o'sha indeksdagi elementni position indeksini berib yuboraman va bu yerga edit qilishim uchun nima qilib kelishim kerak? Mana edit emas, buni boshqa metodi bor, ya'ni aynan mana shu joy o'zgarsa bu yerda insert degan metodi bor, ya'ni o'rniga o'rin qo'yadi. Bunda demak bizga bitta indeks bilan o'sha user data kerak bo'lar ekan. Bu uchun nima qilamiz? Bu yerga indeksimizni olishimiz uchun mana bu yerga bitta o'zgaruvchi olaman, funksiyamga int index deb qo'yaman. Va mana bu joyimizda biz o'sha indeksni berib yuboramiz. Va ketidan o'zimiz yozgan o'sha yangi o'zgarsa o'zgargan, o'zgarmasa o'zgarmay qolgan, demak, obyektimizni qilib qo'ydik, bo'ldi. Va buni chaqirib ko'ramiz. Mana bu yerda men indeksni ham berib qo'yishim kerak. Mana berdim. Keyin ishlatib ko'ramiz. Mana bo'ldi. Ana endi mana bossam, bizda mana chiqdi. Munis. Masalan, Munisaxon dedim. Va yes qilsam, mana bizda o'zgarib qoldi. Demak, buni ham tushundingizlar deb o'ylayman va oxirgisi delete qilishimiz. Delete qanday qilamiz? Demak, buni yopib turaylik. Delete ham xuddi mana shundan nusxala qolay. Mana. Va show delete dialog deyman. Mana show delete dialog dedim. Va bunda bizga mana bu kerak emas. Xohlasangiz obyekt orqali delete qilish mumkin, xohlasak indeks orqali. Men hozircha indeks orqali qilaman, obyektim kerak emas. Va menga mana bu tekstlar ham kerak emas. O'chirib tashlayman. Va menga mana bu edit emas, delete deyman. Delete current user. Current user dedim. Va bu yerda delete qilganimda mana bular ham kerak emas. Mana o'chirib tashladim. Delete qilishim uchun o'sha user listimdan user listimga mana bu yerda remove degan metod bor. Remove o'sha obyekt orqali yoki add qilsak indeks orqali. Men hozircha indeks orqali mana qildim. Va bu listdan o'chib list viewdan o'chmay qoladi. List viewda ham o'chilganini ko'rish uchun set state ni ichiga tiqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va bu yerdan demak mana bu yerda demak bosganda
uçuruşumuz için mana nima deydi? Dialogimiz uçuruşumuz için navigator pop qilib qo'yishimiz zarur hisoblanadi. Mana qaytib kompilyatsiya qilaman. Va ana demak bizda ana editimiz turibdi mana. Masalan yulduzga keldi mana. Delete bossam. Ha bunu demak men ishlatmayman, kechirasizlar. Mana bu metodimni mana bu yerda ishlatib qo'yaman. Demak mana edi ochamiz va xuddi editda qilganimizdek buni ham wrap qilamiz gesture detector bilan. Mana va uning on tap degan metodini chaqiraman. Chaqirdim va ichiga berib mana ikkovini ham berib qo'ydim. Mana endi qaytib ishlataman. Mana bizda restart bo'ldi. Mana endi mana menyusga kelib bitta delete qilsam mana delete current user, are you sure? Yes, desalaz. Demek o'chirib tashlar ekan. Agar no desek, o'chmaydi, turish qolar ekan. Demek bugünkü darsda, demek sizlar bilan tanishdik. List view ve dialoglar bilan ishlashni ko'rdik. Demek dialoglar turlari ham ko'p. Men hozircha sizlarga bu yerda other dialogni misol sifatida keltirdim. Boshqa dialoglarni ham o'zlaringiz bemalol o'sha Flutter'da saytidan kirib ko'rib o'rganib olishingiz mumkin hisoblanadi. Sizlarga demak, vazifa sifatida quyidagilarni tashlayman. Mana bu yerda men bitta homework degan papka yarataman mana va ichiga tashlab qo'ydim. Bu yerda demak, nima qilishimiz kerak ekan? Demak, create list you create with other UI elements. Demak, sizlar nima qilishlaringiz kerak ekan? O'sha bitta list view hosil qilib, unda create amallarini bajarishlaringiz kerak, faqat o'zlaringiz bir birorta chiroyliroq dizayn olishlaringiz kerak bo'ladi va keyingi darsda sizlar bilan SQL demak database va SQL komandalarini o'rganamiz. Shularni ham ozgina ko'rib kelishlaringiz kerak hisoblanadi. Demak, sizlar bilan bugungi o'tadiganlarimiz shu. Xayr, sog' bo'lasizlar.